salom do'stlar bugun sizlar bilan telegramga qanday qilib kod o'rnatishni o'rganamiz buning uchun telegramga kiramiz va bu joyini bosamiz va shu joydan setting tugmasini bosamiz va mana shu joydan security bo'limini tanlab olamiz va pess kod lockni ustiga bosamiz va mana shu joydan enable pas kodni ustiga bosamiz va mana shu joyga xohlagan to'rt xonali sonimizni kiritishimiz mumkin misol uchun nol sakkiz nol sakkiz va mana shu kodni qaytarib teramiz nol sakkiz nol sakkiz mana kodladik endi buni qancha vaqtda qulflanishini belgilab qo'yamiz qachonki biz telegramdan chiqib ketganimizdan keyin besh sekunddan keyin qulflanadi bir sekunddan keyin besh soatdan keyin bir soatdan keyin mana shuni xohlagan sekundimizga qo'yib qo'yamiz misol uchun mana besh sekundni tanladim danni ezamiz va mana orqaga qaytamiz va qulf tugmasini bosamiz mana shu joyda hozirgi tergan kodimizni teramiz nol sakkiz nol sakkiz mana shu kod terildi endi biz qachonki telegramdan chiqib ketganimizdan keyin besh sekunddan keyin telegram o'zi avтоматчески qulflanib qoladi misol uchun mana 5 sekund sanaymiz 1 2 3 4 5 va yana telegramga kiramiz mana telegramimiz avtomaтичheski qulflanib qoldi endi bu telegramga hozirgi tergan kodimizni teramiz 0808. mana bizning kodimiz ishladi xayr do'stlar keyingi videolarda ko'rishguncha kanalimizni kuzatishda işte, davom eting